O'rtoqlar, mana bu yil Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan tayyor priseplarimizni, sotilgan priseplarimizni bir qator обзор qilib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Osiyo bozori, mashina bozori yonida. Manzilimiz Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga 300-400 metr yetmas, 8 этаж li дом ning ro'parasida o'zi bitta дом bor. Mashina bozori ko'chasida bitta дом, 8 этаж. Shuning ro'parasida mana avtoskrab servisda har xil bir mostlik, ikki mostlik priseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Mana Surxondaryodan kelgan, Sho'rchi tumanidan kelgan akaxonlarga prisepni установка qilib berdi. Kimga bir mostlik, ikki mostlik priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Prisepimiz 1,70ga 3 metr razmerida, 3 metr bo'ldi. Замок larimiz qalin, baquvvat, 1 tonna 600lik замок lardan bo'ldi. Фаркоп larni установка qilib berdik, bonus qilib berdik. Prisepimiz juda baquvvat ressorlardan, traktorning тележка sini ressorlaridan qo'yilgan mana. E'tibor qilamiz, o'rtoqlar. Balonlarimiz Lasetti balonlardan bo'lgan. 15lik balonlardan. Kimga bir mostlik, ikki mostlik priseplar kerak bo'lsa, murojaat qilib bog'lanasalar. Murojaat uchun mana telefon nomerlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana bu yerda mana bir mostlik prisepimiz, bu ham заказ ga qilingan. Mollar bosh qismi chiqib turishi uchun mana oldiga maxsus 40 santimetr chiqarilgan, bosh qismi chiqib turishi uchun. Bu taxtali variantda, ichkarilar taxtadan qilingan. Mol o'zi yurib chiqishi uchun maxsus pastga ochiladigan qilganmiz bortlarini. Mana ichkari taxta, krelasi ichkarida. Chorva mollar uchun ichkarida ham prisep tayyorlash jarayonlari bo'lyapti, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana 2,30ga 1,30, naryoqda tagi taxtali 2,5ga 1,5. Mana qantoshka сварка da bolalar ishlayapti. Bugungi sanamiz 2026-yil 8 mart sanasida bolalar bosib bosib ishlayapti, o'rtoqlar. Mana qalin trubadan qilingan, mana trubkalar joylashishiga e'tibor qilamiz, o'rtoqlar. Juda baquvvat turib saqlangan. 100% garantiya beramiz. Ходовой qismi umuman O'zbekistonda любой sex bilan, любой zavod bilan solishtirishlaringiz mumkin. Bunaqa ходовой topolmasangiz kerak. Mana prisepimiz razmeri 2,60ga 1,60 razmerida bo'lgan. Mana dokumentlarni ham qilib berganmiz. O'rtoqlar, mana shu dokumenti mana shunaqa shu справка yozib beriladi nomingizga. 10 kun ichida ГАИ ga borib номер техпаспорт olasiz. Kimga bir mostlik, ikki mostlik priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun telefonlarimiz mana 99 577 46 46 nomerlarga murojaat qilsangizlar bo'laveradi. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Kimdan kim bir mostlik, ikki mostlik priseplar kerak bo'lsa, tayyorlari ham bor, заказ asosida ham tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Layk bosing, boy bo'ling deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.